Salom do'stlar. Bugungi sonimizda qiziqarli, shu bilan birga qayg'uli ma'lumotlar haqida aytib o'tamiz. Agarda sizga qiziq bo'lsa, marhamat tomosha qiling. Atlantik okeanining shimoli-sharqiy qismida Islandiya va Norvegiya davlatlarining orasida Farer orollari joylashgan. Norvegiya va Islandiyaga yaqin bo'lishiga qaramay, bu orollar Daniyaga tegishli bo'lib, avtonom region hisoblanadi. Qadimgi zamonlarda bu orol aholisi boshqa davlatlar bilan aloqaga chiqmagan. Okeanning o'rtasida joylashgani uchun asosan baliqchilik bilan kun ko'rishgan. Klimati sovuq bo'lgani tufayli bu orolda sabzavotlar va mevalar deyarli o'smaydi. Shuning uchun ularning oziq-ovqat ratsioni baliq va delfinlardan tashkil topgan. Orolda 1300-yillarda aholi soni taxminan 2000 kishini tashkil etgan. Hozirga kelib esa 50 ming kishini tashkil etadi. Zamon o'zgarishi bilan aholining qadimdan qolgan urf-odatlari o'zgarmagan. Farer orolining aholisi hozirgi kungacha ota-bobolaridan qolgan odatni tashlashmagan. Ular har yili begunoh delfinlarni vahshiylarcha o'ldirib kelishmoqda. Bechora delfinlarni o'ldirish uchun asosan yoshlar ovga chiqadi. Ulardan esa yosh bolalar o'rnak oladi. Shu tarzda avloddan avlodga o'tib kelmoqda. Yashil uychalarda yashaydigan qo'shtirnoq ichidagi odamlar kim o'zi? Nima uchun ular har yili minglab beozor delfinlarni vahshiylarcha o'ldirishadi? Balki iste'mol qilish uchundir yoki rohatlanish uchunmi? Nima qildi? Go'sht kerak bo'lgandan keyin o'ldiradi-da, deydiganlar ham bordir. Lekin hozirgi zamonda Farer orollariga deyarli dunyoning barcha mamlakatlaridan oziq-ovqat, meva-cheva va go'sht mahsulotlari yetkaziladi. Magazinlarda xohlagan yo'shni topish mumkin. Odamlar ochligidan o'layotgani yo'q. Shunga qaramay, begunoh delfinlarni vahshiylarcha azob berib o'ldirishmoqda. Delfinlarning ko'p turlari mavjud. Ulardan biri grind yoki qora delfin. Mahalliy aholi aynan grindlarni o'ldirishadi. Ovchilar ularni mag'rurlik hissi bilan o'ldirishadi. Shunday urf-odatlari borligidan faxrlanishadi. Delfinlar eng aqlli mavjudotlardan biri hisoblanadi. Ularning miyasida sevgi va mehrga javob beruvchi qismi mavjud. Odamlar ham, hayvonlar ham nerv sistemasiga ega bo'lib, ular ham biz kabi og'riqni, qayg'uni his qilishadi. Haqiqiy farerlik erkak bo'lish uchun delfin oviga chiqish kerak, deydi mahalliy erkaklar. Ayollar esa bu ovda qatnashmaydi. Qayiq va kemalar yordamida yarim oy shaklida cho'zilib, delfinlarni qirg'oqqa quvib kelishadi. Barcha yo'llarni berkitib, vahshiylarcha qiynab o'ldirishadi. 2015-yilgi ommaviy qotillikda 800 ga yaqin delfinlarni so'yib o'ldirishgan. Bu mudhish ovda xohlagan odam qatnashishi mumkin. Qotillik paytida to'kilgan qon evaziga okean to'q qizil rangga kiradi. Mana 1000 yilga yaqin bo'ptiki, bugungi kungacha orol aholisi delfinlarni o'ldirib kelmoqda. Eng alamlisi shundaki, bechora delfinlar hech kimga azob bermagan. Hayvonlarga azob berish odamiylikka to'g'ri kelmaydi. Yer yuzidagi eng vahshiy jonzot inson bo'lsa kerak. Aziz do'stlar, beozor delfinlarni o'ldirishga qanday qaraysiz? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Aziz do'stlar, eng qiziqarli va foydali videoroliklarni o'tkazib yubormaslik uchun qiziqarli dunyo kanaliga obuna bo'ling.